Bismillahirrahmanirrahim. Suhbat ve meclis adabları hakkındaki dersimizden. Bugün senemiz 11. Dekabr, 2019 yıl. Ötken derste başlayan mavzuyumuz. Hamma haletini münasip urunu bilen gapırış. Yani haletki münasip gapırış gerek. Adamlar da gapır ötken de haletini nabatki alış gerekliği hakkındaki mavzunu başlayandık. Ha, bu mavzuda yeterlikçe gapirdik, şunun için bazı noktalarda ağzaki şahlap, kengi mavzuyu kuturamız. Yani hamma adamını, şu halatı ki karab gapirişlik, kirelik hakkı da Sa'di rahmetullah'ta bir sözlerini kilitirgen ekeller. Cüleyin bir ahşi gapirken. Yani ayet yaptılar ki Sa'di rahmetullah etkiler. Hamma adamı uzun halatı ki karab muamla kılış gerek dediler. Mesela, aldığınızda talebeler oturken bulsa, siz ahli ilimsiz. Ular ki, lacı borçu paydalik derselerde bir kılış hareket kılayım. Mana shundan bugun aytayapmiz u. Siz ummatga yaxshilik taqdim qilaman deb chiqyapsiz. Har bir soniya yoki ta'bir joiz bo'lsa, odamlardan olayotgan, o'g'irlayotgan har bir vaqtingiz va ulardan olayotgan sizni darsingizni eshitaman deb boshqani deb ular sizni kanalingizga a'zo bo'lgan yoki sizni darsingizni yuklayapti. Har bir shuni megabaytini rioyasini qiling. Tushunarlimi? Yani çıkolaydaki etkemizde uzunuzda hayatınızda ayeti bir uğurmayın. Yani kireksiz uğrunda. Sizge, yani, ular uğrundaki oluş için, ibrat oluş için hayatınızda kızıksa mayla. Lekin halde etkemizde bu parzantını, halde çıksa, halde çıksa o moşnasını, halde koysa uyunu, halde koysa o onasını, halde koysa otasını çıkıp, resmini koyup, videosunu koyup. Bu sizge adamlar, sizde şahsi hayatınızda uğurganış için kirgani yok sizde kenarınızda. Siz ahli ilim bulsayız, her bir saniyeni adamlarga ularga manfaatlik narsa bilan o'tkazing ularni har bir soniyasini. Ha, shuni aytyaptilar mana. Va yosh bolalarga yoki bir aqli kaltaroq odamlarga chiroyli hikoyalar aytib bering, chiroyli bir maqolalar ularni o'ziga yoshiga, aqliga munosib bir maqolalar aytib bering. Mana hozir yosh bolalarni miyasini o'ldiradi. Bizda odamlarda shunaqangi xislat bor. Haligi yosh bola 4 yoshdan boshlaydi, 5 yoshdan boshlab unga qarshi qiyin aqida kitoblarini, bir sarflarni, nahvlarni o'qitib yotadi. Yosh bolaga uni miyasini qiynab, unaqangi qiyin-qiyin sarf, nahv ilmlarini yoki unaqangi aqidalarni, qiyin-qiyin yozilgan ixtiloflik aqidalarni o'qitishlik nima keragi bor? Unga bir multfilmlar qo'yib bering, shu aqidani o'rgatay degan. O'shalar qilib ham o'rgatsa bo'ladi-ku aqidani, to'g'rimi? Mana hozir bizning jamiyatda odamlar aqidani o'sha kinolardan olyapti-ku, multfilmlardan. Botil aqidani, ha xuddi shunga o'xshab, sog'lom aqidani ham shunaqangi bir multfilmdan, shunga o'xshagan narsalardan olsa bo'ladi-ku bola. Uni qiynab, uni yuqoridagi ixtilofli kitoblardan o'qitishdi nima kerak bor unga? Ilmdan bezitib, shunaqa odamlar eshitganman-da, Qur'on o'qisam yuragim aynaydi degan, subhanalloh qarang. Kofir bo'ladi kerak bo'lsa bu gap bilan endi. Nimaga shu darajada borib qolgan? Haligi internetda ko'rib qolgan, 5 yoshda qori bo'lgan, 6 yoshda qori bo'lgan bolachalarga havas qilib, urib-tepib o'qitgan shunaqa qilib. Keyin ana bola katta bo'lib Qur'onni ko'rsam, yuragim aynaydi deydi. Sahobalar ham hammasi qori bo'lmagan. Sahobalarning bolalari ham hammasi qori bo'lmagan. Qori bo'lmasdan turib ham dinga xizmat qilish mumkin. Xo'p, katta bo'lib qori ham bo'laveradi. Bu narsaga, ya'ni urib-tepib 5 yoshidan hammani u ko'rsam yuragim aynaydi degan darajada qilib tashlab yodlatish shart emas-da unga. Tarbiya bering uni o'rniga. U yuqoridagidek bir o'zi tushunadigan uslubda multfilm ko'rsatib bo'lsa ham aqidani o'rgating, musulmonligini, dunyoga nima uchun kelganligini o'rgating. U kompyuterga o'xshab Qur'onni yodlab tashlagani bilan ish bitmaydi uni. Vallohi istisnosiz illa Alloh rahim qilgan holatlar mustasnoki, o'shani istisno qilsangiz bo'ladi. Aksar holda qarasangiz, ana shunaqangi urib tepib yodlatilganlar katta bo'lib odam bo'lmaydi. Yo bir saromillasib ketadi. Yoki shunaqangi Qur'oni bilan mahliyo bo'lib, u haligi qori deydi shu Qur'on yodlagan bo'lib chiqadi. Boshqa narsa bo'lmaydi. Endi dinga xizmat qilayotgan odamlarni qarasangiz, aksar qori bo'lgan bo'lsa, boshqa bo'lgan bo'lsa, o'zini intilishi bilan, qiziqishi bilan, o'zini aqlini tutgandan keyin o'qib, yodlab katta bo'lib qori bo'lgan bo'ladi. Unaqa urib tepib emas. Shuning uchun ham bu yerda ya'ni hammaning holatiga qarab rioya qilish kerak bo'ladi. Xo'p. Masalan, faqir miskinlar bilan suhbat qilsangiz, ularga tavozuliroq qilib gapiring, tavozuliroq bo'lib gapiring. Ularga oldiga borsangiz ham mana shunaqangi tavozuliroq uslubda boring. Masalan, ular xurlik qilib ketadi.
Hozir ba'zi odamlar bor, kambag'allardagi kim mehmonga borsa, shunaqangi dabdaba bilan boradiki, haligi kambag'al bechora uni chaqirganiga pushaymon bo'lib ketadi. Unaqa darajada bo'lmaydi odam. Pulingiz osh toshib ketgan bo'lsa ham, o'sha kambag'alni o'ksimasligi uchun holatini rioya qilib boring. Qimmat-qimmat masalan narsalarni ko'tarib boradi unikiga. Bu bechora endi uyida pishirib o'tirgan sho'rvasini oldiga qo'yishga uyalib ham qoladi. Bunaqa qilinmaydi, kambag'alni oldiga boryapsizmi, uni holatini rioya qilib boring. Mehmonga borsangiz yoki bilan gaplashganda ham, u balandparvoz gaplarni gapirib, u bechorani haligi sulegini oqizib, xo'rligini keltirmang. Oddiy tutib gapiring o'zingizni oldida. Boylik osh toshib ketgan bo'lsa ham. O'z navbatida boyvachchalar bilan gapirmoqchi bo'lsangiz, ana unda borib boyvachchalar tilida gapiring. Hamma o'zining holati bor. Yoki bir odamdan masalan adovat sezyapsiz o'zingizga nisbatan, nafrat sezyapsiz, hasad sezyapsiz. Unga bo'ldi endi ne'matlaringizni reklama qilavermang unga. Battar uni hasadini qo'zg'atib. Rasululloh hadislari bor-da. Istaino ala qodoi hawaijikum bil kitman. Fa inna kulli ni'matin mahsud. Ishlaringni bitirishda maxfiylikdan foydalaninglar. Har qanday ne'matga hasad bor deganlar. Bolasi yo'q odamni oldiga borib olib, bolangizni maqtaversangiz, hasad qiladi. Xotini yo'q odamni oldiga borib olib, xotiningizning pazandaligini boshqani gapiraversangiz, hasad qiladi. Yoki yuqorida aytilgandek, kambag'alni oldiga borib olib, u boyvachchaligingizni gapiraversangiz, hasad qiladi. Yoki sizga shunaqangi bir dushmanligi bor odamni oldiga borib turib, ne'matlaringizni gapiraversangiz, dushmanligi ortadi. Uni o'sha sizga dushmanligini inobatga olib gapiring. Uni hasadgo'yligini ko'ra olmasligini inobatga olib gapiring. Va unga qattiq gapirmang. Masalan, sizni o'zi shunaqangi yomon ko'ribroq turgan odam bo'lsa, borib uni osmondan kelmang oldiga siz ham. Battar uni nafratini qo'zg'ab. Hozirroq qanotingizni pastlatib unga gapiring. Mana Alloh taolo oyatda aytgandek, idfa billati hiya ahsan. Chiroyli yo'l bilan daf qilgan yomonlik degan. Faydallari baynaka va baynahu adawatun kannahu waliyun hamim. Qarasang, sen bilan o'rtasida adovat bo'lgan odam senga qalin do'stga aylanib qoladi. Biroq shirin gap gapirgan. Senga o'zi shunday ham dushmanchilik qilay deb turgan odamga borib, battar unga sen ham kibrini qo'zg'atmagin. Qarabsanki, yaxshi odam bo'lib qoladi, bir vaqtda senga do'stga aylanib qoladi degan mana. Uni tasvirasiz ham suratlarda ko'rdik-ku, bitta sahobalar kelardi, iymon keltirgandan keyin aytishadi, "Yo Rasululloh, yer yuzida sizchalik yomon ko'rgan odam yo'q edi" dedi. Endi hozir sizchalik yaxshi ko'rgan odam yo'q. Nimadan shunday bo'lardi? Biroq chiroyli muomaladan, Rasululloh unga bir narsalar sovg'a qilganliklaridan muomala. Insonlarni shuning uchun aqliga munosib uslubda gapirish kerak. Holatiga munosib uslubda gapirish kerak. Bu to'g'ri, ba'zi insonlarda tabiiy hislat bo'ladi. Al-ma'iyya deyiladi buni. Ya'ni o'zida chiqishimlilik, kirishimlilik, ba'zi odamlarda o'z shunaqa hislat bor-da. To'g'ri, ba'zi odamlar o'zi yovoyiroq bo'ladi, masalan, kirishib keta olmaydi odamlar bilan. Lekin inson baribir taxalluqqa buyurilgan. Taxalluq degani xulqlanish. Ya men o'zi yomon shunaqangi bir badxulqliroqman men deb o'tiraverishga emas. Chunki qarang, o'zi badxulqlik qayerdan kelib chiqqan? Bizda asli bobomiz Odam alayhissalom badxulqmidi? Yo'q, go'zal xulqlik edilar. Alloh uchun shunaqa xulqlik bilan yaratgan. Demak, asl insonning xulqliligi yo men o'zi yomonroqman deish emas. Xulq bu kasb qilsa bo'ladi, o'zgarsa ham bo'lar ekan, uni kasb qilsa ham bo'ladi. Shuning uchun aytayaptiki, bu men o'zi shunaqaman deb o'tiravermaslik kerak. Ha, ulamolar bilan suhbat qilsangiz masalan, ulamolarga ozroq ularni masalan maqtab qo'yishingiz yoqadi deyapti. Ularni mana hurmatini joyiga qo'yishingiz yoqadi. Ularni ta'zim qilishingiz yoqadi. Ular so'ramasa ham-da, ularni shunaqa qilib ko'ngliga kira olasiz. Undan ilmidan bahramand bo'la olasiz. Ulamolar oldiga borib turib, hali yosh bolaga gapirgandek qilib yoki bo'lmasa u bilan hazil huzul qilaversangiz, nazardan qolasiz. Sizga ilm bergisi ham kelmaydi. Shuning uchun ulamoni oldiga borganda uni bir hurmat qilib, shunaqa qilib gapiriladi. Bu mana Jabroil hadisida ham kelganda, Jabroil odam suratida Rasululloh oldiga borib, tizzalarini tizzalariga tegirib, o'quvchidek bo'lib oldilarida o'tirib, savol so'raganlar Rasululloh. Odob bilan chiroyli kiyimlarni kiyib olib, mana shunaqa qilib so'raganlar. Va masalan, ba'zi odamlar agar baqir chaqir qilib, agar shovqin suron ko'tarib, bunaqangi nervni odamlar bo'lsa, jahildor, ularga borib bir bosiq iboralar bilan gaplashish kerak. Siz ham borib unga baqiravermaysiz. Ularga qalbiga bir salqin salomatlik bo'lib kirsin sizning gapingiz. Ha, ba'zi o'lik odamlar bor, xonisa, ya'ni kalamushdek yertagiga kirib ketgan, himmatsiz, ko'paytagidan chiqmaydigan shunaqangi odamlar bor. Ularni oldiga borib, endi ularni qiziqqonligini qo'zg'aydigan uslubda gapirish kerak.
Hammani o'zining uslubida de mana, ularda qonunni qaynatadigan uslubda bor, ularga allaytadigan uslubda emas, o'zi shundoq ham ko'rpadagidan chiqmay yotibdi ular. Ularning ahamiyatini, ya'ni bir qiziqqonligini qo'zg'aydigan uslubda gapirish kerak. Himmatini uyg'otadigan uslubda gapirish kerak ularni. Xo'p, shunday qilib hammani o'zining holatiga mana rioya qilish kerak. Xo'p, keyingi mavzuga o'tamiz, 12-chi mavzu. Al-hadis inda man la yarghab. Sizga rag'bat qilmaydigan odamlarning oldida gaplashish. Gapirib o'tirish. Mana bu ham bitta odobsizlikdan. Bir odamdan sezyapsizmi, sizni gapingiz yoqtirmayaptimi, bo'ldi, jim bo'ling. Uni tishini tishiga qo'yib o'tirg'izishga majbur qilmang. Buni seziladi, qosh qovog'idan seziladi. Sizdan bunday o'zini uzoqroq tortayotganligidan bilinadi. Gapingiz eshitgisi kelmayaptimi, gapiravermang. Bo'ldi. Ha, bugungi kunda mana telefonda gaplashishlikni mana shu odobni biz musulmonlar o'rganishimiz kerak. Bitta odam telefonni ko'tarishga qo'rqasiz go'xida. Chunki ko'tardingizmi, bir 2 soat sizni ushlab qoladi. Ha, deb o'tiraverasiz, qo'ygisi kelmaydi. Uni gap, buni gap, har narsani gap qilib chiqaveradi. Ha, o'zi jim bo'lib qolganingizdan bilish kerakki, u odam ham bo'ldi, gapirgisi kelmayapti. Ha, yaxshi qolingdi, xayrlashish kerak, yaxshigina bo'ldi. Shu uf deyormasin, siz bilan gaplashgan odam, alhamdulillah desin. Gaplashganiga xursand bo'lsin. Ha, keyingi yana safar qo'ng'iroq qilishingizgami, yana u bilan gaplashishingizgami, shu sizga yordam bo'ladi. Yo'q, xos ba'zilar shu telefonni ko'tarishga qo'rqib turasiz. Ko'tarsangiz bir 10 soat vaqtingizni oladi. Ya'ni bir odam shuni mana mu'min odobni odoblanish kerak. Siz bilan gaplashishni rag'bat qilmayaptimi bu odam? Tamom, o'zingiz izzatingizni biling. To'xtang. Ba'zi odamlar borki, mana shu pastkashlikka o'rganib qolgan deyapti. Ya'ni bezbetlikka. Vaqtingizni olib o'tiraveradi. Va o'sha o'zini xor qilishligi unga oson bo'lib qolgan deyapti. Ya'ni o'zini o'zi xorlayapti, biladi. Ya'ni yoqmay o'tiribsiz. Ya'ni shunda o'zi ham gaplashib o'tiraveradi. O'zini nafsini odamlar oldida xor qiladi deyapti. Mana majlislarda gapni egallab oladi, bir soat ham mana vaqtni oladi keyin. Odamlar bo'lsa qarasangiz o'zining ishini qilib yotdi hamma. Parvozga ham kelgan yo'q, gapirib yotganligi. Shunda bo'lsa ham to'xtamaydi, o'zini izzatini bilmaydi deyapti. Odamlar uni og'ir olib borgan. Yonga tegdingda o'tirib, hamma tishiniga qo'yib va uni hadisiga hech kim rag'bat ham qilgani yo'q, ko'z uchgani yo'q kimni ya'ni. Bu esa to'xtamaydi, gapiraveradi. Hozirgi kunda mana shu saroy mullalarini ana shu ahvoliga shunga kulgisi keladi bechoralarga. Shu darajaga boryaptiki, odamlar qarang, jumani jumaga borganda soat o'qilish soatiga taqab borgisi kelyapti, mana qarang. Taqab boradi jumani soatiga. Yani shu bezor mana uni yana chiqib har doimki shu kastas aylanishligidan chiqib turib yana boshlaydi prezidentimiz, islohotlarimiz, unimiz, bunimiz odamlarni zarasiga tegib ketgan bezor. Yana borib shundan boshlaveradi. Biladi odamlar yoqtirmaydi shuni. Yana chiqib shuni xutba qilaveradi. Hech kim uni xutbasini eshitishga ko'zi uchib turganligi yo'q. Yoki videolab chiqadi hozirman. Videolab qilib chiqadi. O'ziga o'xshagan 4ta 1 bekor kasal bor. Uni yaxshi qildingiz, ustoz zo'r qildingiz deb olqishlaveradi. O'shanga xursand. Butun ummat bezor shuni chiqishligidan. Yana qadrini bilmaydi. Odam shu darajada ham aqlsiz bo'ladimi deysiz mana, o'zini bir salgina obro'sini bilish kerak-da. Nimaga bunchalik meni xor bo'lib ketyapman? Odamlar meni eshitgisi kelmayapti deb o'ylash kerak odam. Mana shunga qaramasdan johilligi bilan o'sha o'zini tuyonida davom etaveradi adashishligida deyapti. Mana bu unaqa gap, bu muruvvatlik odamga yarashmaydi. Sal obro'sini, o'zini izzatini bilgan odam qilmasligi kerak. Mutarrif aytgan ekanlar, ovqatingni ishtaha qilmaydiganga yedirma. Bu majoziy gap. Ya'ni kalomingni ham istamagan odamga aytma degani. Eshitishni istashmayaptimi seni, gapirma. Eshitishni istamasa odamlar seni, gapirma. Albatta bundan istisno bor. Bu haligi da'vat masalan. Haq. Eshitishni istasin, istamasin, mana Nuh alayhissalom ko'rpaga o'ramasa, qo'lini barmog'ini quloqiga tiqib olsa, baqirib gapirganlar, eshitishni istamasa ham. Da'vat aytilinaveradi, eshitishni istamasa ham. Lekin mana uslubi gohida odamni yoki quruq behuda gaplari, mana bunaqa narsalarni hozir gapirilyapti. Eshitishni istasin, istamasin, odamlarga unaqa qilib gapirilavermaydi mana narsalarni. Mana ovqatingni ishtaha qilmagan odamga yedirma deyaptilar. Ya'ni senga yuzi bilan yuzlanmagan odamga sen ham yuzlanma, izzatingni bil. Abu Abbod aytgan ekanlar, bir hadis aytayotgan, ya'ni gapirayotgan odamga agar eshituvchilardan bir holatni inkor qilsa, ya'ni eshituvchilar undan beparvoligini ko'rsa inson, o'sha gapirayotgan gaplarini bir ma'nosini so'rab ko'rish kerak ulardan. Ya'ni aytmoqchiki, masalan, siz bir joyda
ders ayet oturuyoruz. Karasayız hamma kıyşeyip uklap yatıptı. Ya ki karasayız mesela telefonunu kavlayıp oturttı. Yani şüphe etti şunu da tuhtayın da adamlardan sorayım ben nimet yatırdım hazır ayetlerce deyim. Hop. Eğer de onlar ki yakışık kulak soruyotkenliğini topsa gapınızı devam ettirin. Yani karasayız mesela adamlar sizi işte yaptıkken gapınızı devam ettirin. Eğer de onlar yomon sizde işleyetkenliğine, yok ki işleyişlik hakkı da, nuksan yolu kuyuyetkenliğinizde sizse, onu da tuhtayın diyebdi. Yani onge tembih verin, yok ki bu mesela. Yani adamlar da sizde işleyiş, yok ki işlemesliğe karıp yapırın demektir. Uzun abatı da, uşa yapır uçunun gayreti, işte uçularının fahmi miktarıca buluş gerek. Yani onlar kurtarganca demektir. Onlar kurtarganca yapırışlık gerek. İbn Mesud radıyallahu anh aytgan ekanlar. Haddisin nasa ma haddajuk bi asma'ihim ve la hazuka bi absarihim. Fa iza ra'ayta minhum futuran fa amsik. İbn Mesud so'zlari bu. Odamlarga sen senga ular quloqini qaratib turgan paytda gapirgan. Ya'ni quloq solganda odamlarga gapirgan. Va senga ko'zlarini tikib turgan vaqtda gapirgan. Agar qachon odamlardan bo'shashishlikni ko'rsang tiyilgin deyapti. Qarasangiz uxlab yotdi o'zi. Bittasi telefonni kavlab yotibdi, mana shunaqa qilganini ko'rsang deyapti. Bo'ldi qil. Va Bayhoniy aytadilar. Agar sen o'zingni hamrohlaringdan, sendan yuz o'girayotganlarini ko'rsang yoki boshqa bir ishlar bilan mashg'ulligini ko'rsang, ularga gapirma. Shunda yoki ular xursand bo'ladi, alhamdulillah o'chdi ovoz deydi, yoki bo'lmasam sen eshitgisi kelsa, keyin bo'ldi unday qilmaymiz, bo'ldi gapiring deb o'zi talab qiladi. Mana shunga qarab, ya'ni insonning gapining qadri bo'ladi. Senga quloq solishliklariga ularga takalluf qilma deyapti. Ya'ni qiynab yorma, o'zingni eshittiraman. Va endi bunga mana istisno qilyaptilar. Fosiq va mujrimlarga Allohga da'vat qilayotgan da'vatchi chiqib gapirishligi kirmaydi va u mujrimlar uni yoqtirmasligi bunga kirmaydi deyapti. Ya'ni masalan, hali fosiqlarni munkaridan qaytarsak, ularga yoqmasa endi indamay ketaveramiz degani emas bu. Bunga kirmaydi. Biz hozir shunchaki oddiy gap so'zlarda aytyapmiz, ya'ni amr-i ma'ruf bunga kirmaydi, nahi munkar kirmaydi. Ya'ni yoqsin yoqmasin hammaga gapiriladi amr-i ma'ruf nahi munkar. Xususan agar inson hikmat bilan, yumshoqlik bilan gapirayotgan bo'lsa, shunga qaramay odamlar undan yuz o'girayotgan bo'lsa, bu unga kirmaydi deyapti. Ya'ni gapiraver deyiladi buni. Ayb bunda da'vatchida emas, ayb ularda, eshitayotgan odamlarda. Ularga yoqmayotgan bo'lsa, endi bu haqni sukut qilib qo'yilmaydi. Mana bitta she'r keltiribdi, juda ham chiroyli ekan. وما على العنبر الفواح من حرج ان مات من شمه الزبال والجعل qanday go'zal gap aytayaptiki mazmunida bu she'rni baytni agar hamma yoqqa ifori taralgan ambar ya'ni mushki ambardan bu agar hali gung qo'ng'izlar yoki axlat titaydigan hasharotlar o'lib qolsa uni hidiga chidalmaydi. Bu haligi atirdi, ambarda ayb emas, u gung qo'ng'izda ayb u. Ya'ni gung qo'ng'iz o'sha gungning hidiga o'rganib qolgan u sasiqqa. Endi agarda xushbo'y misk hidini hidlatsangiz o'lib qoladi u. Aslida hozir bu yerda ayb kimda? Ambardami yoki qo'ng'izdami? Ayb mana gung qo'ng'izida. U o'sha gungni hidlayverib, o'shanga o'rganib qolgan. Shuning uchun endi ambarda hidlasa ham o'lib qoladi u. U miskda ayb emas deyapdi. Xuddi shunga o'xshab agar inson iloji boricha hikmat bilan, odob bilan da'vat qilayotgan bo'lsa, uni endi eshitishni yoqtirmagan bo'lsa, fosiqlar, tog'utlar, bo'ldi qil deyilmaydi, mana o'zing aytyapsan, bo'ldi qil endi deyilmaydi. U ayb u gung qo'ng'izda deyiladi. U ambarda ayb yo'q. U qadriga yetmasa, uni aybi. Yoki mana ko'rshapalakni misol qilamiz shunga. Quyosh chiqqan paytda ko'rmay qolsa, bu quyoshda aybmi, ko'rshapalakda aybmi? Quyoshda ayb emas, u ko'rshapalakda aybi. Yani o'zini ko'zi zaifligidan quyosh chiqsa ko'rmay qoladi. Xo'p, xuddi shuningdek yana bir odob, majlis odoblaridan biri. Takrorul hadis, 13-chisi mana mavzuimiz. Bir gapni qayta-qayta takrorlaverish. Mana, hozir mana shu narsaga ham o'sha saroy mullalari mubtalo bo'lgan. Har gapida masalan qarasiz bitta gap. O'sha bilasiz nima deyishligini. Bir soat ma'ruza qiladi, nima deyishini bilasiz. Birinchi daqiqasi bilan oxirgi daqiqasini eshitsangiz bo'ldi, o'shani bilasiz nima demoqchiligini. Bir xil gap har kun chiqadi, shuni takrorlayveradi.
Bezori çıkıp gitken hemen, uzun bezori hem çıkıp gitken, lakin tohtamaydı. Hatta ki şu derecedeki, uşa, mesela uzun taraftarlarından küzeti yapmaz. Buldu, başka mazlugu utun yedi oradı. Şu derecede adamlar bezori çıkartı çıkartırken, bitti yaptı, çaynalı uğradı, çaynalı uğradı. Ya ki bana, futbolaram kuttu şunu dedi yapıyoruz, maruzalaram. Cuma maruzası gibi oraladı, yine uşa yap. Şu tinçlik, bilmez haplar, yomol tinçlikimizi kuru olmayotkenler, salafiler, vahabiler, her daim şu gibi. Biz ara çıkıp gitken adamlar. Şu siyaseti tipasla türgenlerden bir az yine parasatını işletiş gerek de. Bir derslerden tekrarlarını uğursayım, adamlar biz ara çıkıp giderdi. Hatta ki şu narsı uz yomon bulsayım, kiyin onu yomolluyotken de yomon kurup kaladı, o yomon demez. Hani şunu düşünüyorlar, oy siyasetçiler. Eğer ki yomon da öyleseyler ha, hani şuna kanki, Salafi diyotken adamların, Vahabi diyotken adamların. Lakin siyasette bir nesil var ki, yani mücgavlarını olsaydın ünlümez. Çünkü mücgavlarını etken adam yaman kurup kaladı. Adamlar. Mırınlap can getirdi, yine o şey yapıyordu. Bana aytan biz bu, biz de bana uzumuzda, ailede, kavmi karındaşlar hem de şuna kanki adlı adamlar. Namazam okuşmaydı aksarı. Şimdi ana şu dönemdeki şunu tezirdi, kulağını bırakenden yeğitip sokardı. Yine başlar, uçur avazını dirdi. O dindan ya ki bir nimadan emas bu. Yani bezor bo'lib ketgan. Televizorda shunday buragandan prezidentimiz islohotlar falon-falon ketaveradi. Bezorini chiqarib tashlagan odamlar. O'chir ovozini deydi. Bir narsani kerak bo'lsa, haq bo'lsa ham mijg'ovlanaverishlik uni yomon ko'rsatib qo'yadi. Xuddi shuningdek bir narsani nohaq bo'lsa ham hadib mijg'ovlanib yomon ko'raverish uni emas, o'zingni yomon ko'rsatib qo'yadi. Buni inson tushunishi kerak. Shuning aytayaptiki, bir suhbat odoblaridan biri bir gapni qayta-qayta takrorlayvermaslik kerak. Xuddi shundayk masalan bugungi kunda aytayapmiz, dars uslublarida ham. Hozir odamlar dars uslublari bir xil bo'lib qoladi ko'pincha. Odamlarga yangi-yangi uslublar bilan darslar chiqarish kerak. Masalan, yana o'sha uslubda boshlanadi. Qarasangiz, uni bir mingtalab darsi bor. Riyoz Solihindan darsni boshlaydi. To'lib ketgan Riyoz Solihindan tarjimasi deysizmi uni? Kitobi deysizmi? Dersi deysiz mi? Uzbekçe mi? Rusça mi? Kırgızça mı? Tülp gitken, hemen yada basıp gitken. Çıkart deyindi, Riyaz Salihinden ders kıbereyim de deydi. Ha bu tekrar bugün kolaydı, kolaydı mı buladı başka? Ha başka kanca nasıl bu ders kılışke? Hop yakşı kitap yaman demeyi biz. Şimdi bitti narsan, hemen tekrarla vurmayı da kayta kayta şunu. Ya ki hatta ki ders üslubu diyen bazılardı. Yani bitti cahide şahlengenden ki bir ders, ya ki bir kısa. Yana qaytarib o'sha boshqacha sharhlanavermaydi. Illo bir foyda kirgizib sharhlang, sharhlasangiz ham. Xuddi o'shani o'zbek qilib, bu ham yangi dars qilib chiqarib qo'yilavermaydi. Ha shuning uchun masalan hozir mana qissalarda Uhudud qissasini tashlab o'tib ketyapmiz, u quruq takror bo'ladi bu, o'qisak. Bitta narsani u hamma vaqt takrorlanavermaydi. Illo qachon foyda kirgizsangiz takrorlang. Masalan, takrorlash Qur'on uslublarida ham bor. Mesela Musa Aleyhisselam ile Firavun kısası hiç mertte takrarlaydı. Lekin burantası bir kılmaz. Elbette başkaça başkaça faydalar var. Başka suradaki gen kısa bilen, başka suradaki gen kısalar ortası var. Ana şunday kılalsayız takrarlayın bitti mavzuna. Bitti bu seyem fayda kuşup takrarlayın. O şu eski üslubuzda uzu yine bulup çıkmasın yani. Ha indi buna sen kayın hazır günde iktisatta, hatta ki işlep çıkarışta kafirler itibar verir de. Mesela bitti maşinan işlep çıkaradı. Keyin shuni ikkisini ishlab chiqaradi. Xuddi o'shaning o'zi bo'lmaydi-da. Nimadir qo'shadi, to'g'rimi? Masalan, 2 deb qo'yganingda nima foydasi bor? Nimandir o'zgartiradi, hech bo'lmasa faralarini o'zgartirib qo'yadi. Yoki uni masalan qiyofasini o'zgartirib qo'yadi, hech bo'lmasa. Nimadir o'zgartirish kerak. Xuddi o'shaning o'zini chiqarib qo'yavermaydi 2 deb. Hol odamlarda ba'zilarda qarasangiz, dars usullari mana shunaqa bo'lgan. Bir xil narsa, bir xil takror ketaveradi. Bunaqa bo'lmaydi ya'ni. Mana bu ham kalomdagi ayblardan deyapti. Bitta narsani qayta-qayta takrorlayverish. Bu insonga malollanishlikni keltirib chiqaradi. Va zerikishlikni paydo qiladi. Bitta ba'zi odamlar borki deyapti, bitta hodisani yoki bir qissani bir majlisda 10 martalab gapiraveradi. Ba'zi odamlar bor-da, bir uchrashib qolsangiz, haligi voqeani eslaysizmi deydi, bezor chiqib ketgan. Ha, eslayman, o'sha voqea bo'ldi deysiz. Yana o'shani eslaveradi. Ha, keyin hozir aytdim shekilli deydi, yana eslaydi bir pastdan keyin turib qolsangiz. Ha, aytdim-a deb qo'yadi keyin davomida. Bunaqa bo'lmaydi odam, ya'ni bitta narsani qayta-qayta eslayvermaydi, gapiravermaydi. Endi undan ham yomoni qilgan yaxshiligini shunaqa qilib eslaversa odam. Undan ham pastkashlik bo'ladi bu. Riyokorlik bo'ladi. Eslaysizmi, palon vaqtda sizga unday qilib berganman deb uradi.
Bir 5 minut o'tadi, yana kelsaydi o'sha gapni. Bu riyokorlik bo'ladi endi. Ba'zi odamlar borki hech hojat yo'q, gapini takrorlayveradi deyapti. Odamlarni shu nafsoniyati tupurib yuborgisi keladi shuni gapiga deyapti. Ya'ni jonga tegding deyapti odamlar. Quloqlar og'rib ketgan uni eshitishdan. Yana takrorlayveradi o'sha gapini. Hatto shu darajaga boryaptik mana hozir jumaga boryapti-da, aytyapmiz-ku. Shu namoz vaqtiga taqib boryapti. O'shanda ham ertaroq borib qo'ysa, quloqiga naushnik tiqib o'tirgan odamlar uchratilmayapti. Shundan anov ulg'ir imom o'zi ibrat olib uyalmaydimi? Men nima deyapman? Odamlar bu darajada mendan bezor deb. O'ylamaydimi bir og'iz o'zini nima deyotganligini? Uchratilmayapti bu narsa. Quloqiga naushnik tiqib, boshqa narsani eshitib o'tiryapti borib. Jumada. Muhammad ibn Sabih Sammok deb tanilgan zot bu kishi, o'sha kishi joriyalarga aytgan ekanlar. Ahli ilmlardan bo'lganlar-da tarixda. Cho'rilarga aytgan ekanlar. Nima deysan, men odamlarga qilayotgan ma'ruzamga yaxshi gapiryapmanmi yo'qmi degan. Cho'risidan so'rayapti. Cho'risi ham farosatli bo'lgan ekan, aytgan ekan. Yaxshi gap gapiryapsiz, lekin shu ko'p takrorlayverasiz, bitta gapni degan ekan. Qarang, ayb demak bu. Hattoki bitta cho'ri his qilyapti bundan. Ya'ni bezor. Bitta gap takrorlayverasa shuningiz yomon deyapti mana. Shunda u kishi aytgan ekanlar. Xo'p, men takrorlasam bitta gapni tushunmagan odam tushunsin deb takrorlayman-da degan ekan. Bahonasi shu kishini mana uzri. Endi shunda cho'ri aytgan ekan, o'ldirgan ekan, undan ham farosatlik chiqqan ekan-da cho'risi bilan. Ha, bu sekin tushunaman degan odam tushunguncha zakovatli odam bezor chiqib ketadi degan ekan. Rostdan-da. U sekin tushunaman degan odam tushunib bir foyda ham topmaydi o'zi. Noto'g'ri tushunib oladi o'shanda ham qarasa sekin tushunib. Ha, ungacha amirda qancha zakovatli odamni bezorini chiqarib olasiz deb. Sekin tushuntiraman deguncha. Shuning uchun mana bu narsada e'tibor qilish kerak. Ibn Abbos roziyallohu anhu'dan bitta hadis 2 marta takror so'ralingan ekan. Ya'ni aytib bering debdi. U kishi aytgan ekanlar shunda. Shu men qo'rqamanda hadisning ko'rkamligini bulg'ab qo'yishdan va uni suvini quritib qo'yishdan va uni yangiligini eskirtirib qo'yishdan, bo'lmasam qayta-qayta aytaverardim degan ekanlar. Ko'ryapsizmi? Ibn Abbos roziyallohu anhu fahmlari, ya'ni hadisni masalan bitta eshitganda uning ta'sir kuchi boshqacha bo'ladi. Endi har kuni eshitaversangiz o'shani oddiy gapga aylanib qoladi. Keyin borib hattoki uni suvi qolmay qoladi deyaptilar. Suvi qolmay qoladi degani shirasi qolmaydi ya'ni. Uni ko'rkamligi ketib qoladi. Ravnaqi ketib qoladi deyaptilar. Bo'lmasam takror-takror aytaverardim. Hozir bizda mana ilmni ta'siri qolmagani ham ana shu sababi. Nima uchun bizga ta'sir qilmaydi? Sahobalar bitta oyatni eshitsa yig'lab olaveradi. Alloh taolo Qur'onda aytgan mana. Agar Alloh desa qalbi titrab ketadi degan mu'minlarni. Nima biz qalbimiz titramayapti? Chunki shu botmon darslar mana yoki shu kitoblar hamma yoqda to'lib ketgan, qadr qolmay qolganda shuning uchun ham. Aslida bitta hadisni deb ulamolar qancha yurardi yoki bitta oyatni eshitishlik uchun qancha kutardi mana musulmonlar. Odamlarga shu qadr qolmay qolgan shuning uchun ham to'lib ketganligidan. Xo'p, xullas mana Ibn Abbos roziyallohu anhu shuning uchun ham bitta hadisni ko'p takrorlayverishdi, yoqtirmagan ekanlar. Bo'lmasam takrorlayverardim debdi buni. Ammo ana endi bir bayt keltiribdi, aytayaptiki mana shoirlar bir baytlarini hattoki maqtashsa, o'sha baytni saviyasi o'sha baytda ma'nolar takrorlanish yoki takrorlanmasligiga qarab o'lchanar ekan. Mana aytayapti. Munazzahatun anis sarfi al-muwarra mukarramatun anil ma'na al-mu'adi. Shoirlar shirdi ana shunaqasini maqtashar ekan. Shir juda ham sariqil deyapti ekan. Ya'ni gapni noqis qilib qo'yadigan o'g'rinchi gaplardan xoli. Xuddi shuningdek takror ma'nolardan ham xoli. Gapirganda inson gapi bir joylari tushib qolib, tushunarsizdan bo'lib qolmasligi kerak demoqchi va o'z navbatida bitta gapni takrorlayvermasligi ham kerak. Mana shu uchun ham talab bilimlar mana ertaga chiqib dars aytasiz. U xos talab bilimlar davrasida bo'lsin yoki bir ommaga bo'lsin. Dars aytganingiz paytida bir narsaga e'tibor qiling. Ko'p talab bilimlar mana shunga e'tibor qilmaydi. Masalan, tarjima qilishlik uchun arabcha matnni o'qiydi. Masalan aytadiki, amma idahtuja ila takrori va kana fihi ziyadatun fa'idatun deb birinchi arabchasini o'qib oladi. Keyin tarjima qilishni boshlaydida yana arabchasini o'qiydi. Ammo izahtuja ila takrori deydi-da keyin tarjima qiladi. Ammo agar takrorga muhtoj bo'linsa deb, ya'ni 2 marta takrorlab tarjima qilish. Bu yaxshi narsa emas bu.
Mana shu natijasida ishingiz yurishmaydi. Odamlar so'raydi, qanday qilib tez kitob o'qisa bo'ladi deydi. Tez kitob o'qishlik uchun arabchani o'qimay kitob o'qing. Bu qanaqa bo'ladi desangiz, bu malaka bilan hosil bo'ladi. Arabchani o'qimay kitob o'qing degani, masalan, arabcha kitob o'qiyapsizmi? Arabchasini o'qimang. Shunday o'zbekcha o'qib keting. Ana shunda tez kitob o'qa olasiz. Uni agar arabchasini o'qiysiz, keyin tarjima qilaman deysiz, yana bitta-bittadan arabchasini o'qiysiz so'zlarini. Keyin tarjima qilasiz-da, keyin arabchadan o'zbekchaga tarjima qilgandan baribir to'liq o'zbeklar tushunadigan tarjima chiqmaydi. Keyin nima qilasiz? Endi bunday demoqchi deb odamlar tiliga tushirib berasiz. Ko'ryapsizmi? Bitta ishni to'rtta qilasiz. Bitta ishni to'rtta qilasiz. Ana shuning uchun nima qilish kerak? Ana chiqib odamlar oldiga dars beraman deyishdan avval o'zingiz uyingizda o'tiringda, miyangizda o'shani arabchasini o'qiysizmi, o'zbekchasini o'qiysizmi, chaqing. Keyin chiqingda odamlarga shunday uni mag'zini aytib bering. Bitta ishni bitta qilgan bo'lasiz shunda. Aks holda bir soatda o'qiladigan darsni to'rtta dars qilib chiqaradi. Keyin nima ishim yurishmayapti deydi. Yurishmaydi bunaqa bo'lgandan keyin. Mana shunaqa qilsangiz kitob tez o'qiladi. Bu yana takror aytyapmiz, katta malaka bilan hosil bo'ladi. Ko'p arabchani o'qiyverasiz, natijada shunday arabcha kitobga qarasangiz o'zbekcha o'qiyotgandek o'qib ketadigan bo'lasiz. Uni arabchani miyangiz o'zi o'zbekchaga aylantirib oladi masalan, ya'ni. Ana shunaqa qilib o'qish kerak. Bu odamlarga ya'ni malollanmaydi. Endi gohida takrorga muhtoj bo'linadi, to'g'ri deyapti. Xususan unda bir ziyoda foyda bo'lsa agar. Ya'ni qo'shimcha bir foyda kirgizsangiz. Masalan, Imom Buxoriyning hadislarini o'qisangiz, bitta hadis 10 martalab takror keladi kitobning ichida. Hozir ba'zilar chiqyapti-da, Muhtasarul Sahihil Buxoriy degan kitob chiqaryapti. Sahih Buxoriyda o'zi masalan 6000 ta, 7000 ta hadis bo'lsa, shuning ichidan takror hadislarni olib tashlasangiz, 2000 ta, 3000 ta hadis qoladi. Yani chiqib mana shunaqa uslubni qo'llayapti odamlar. Bu masalan himmati pastroq talab ilmlariga yaxshi, o'shanaqangi muxtasarini o'qiydi. Lekin aslida Sahih Buxoriyda iroda qilingan ma'noni bermaydi bu. Imom Buxoriy bejizga takrorlamaydi hadisni. Haqiqiy talab ilm o'qimoqchi bo'lsa, haqiqiy Buxoriyni o'qisin, muxtasarini emas. Chunki Imom Buxoriy bejizga takrorlamaydi. Ana shunaqangi qilib aytmoqchiki, siz ham bitta gapingizni takrorlamoqchi bo'lganingizda unda qo'shimcha foyda kirgizmoqchi bo'lsangiz, takrorlang. Buni mana ulamolar kitoblarda qo'llagan, Rasululloh hadis aytishda qo'llaganlar, Qur'on balki buni oyat tushirishlikda o'zi shu uslubni qo'llagan. Oyatlar ko'pincha takror-takror bir-biriga o'xshash oyatlar keladi. Faqat qo'shimcha foyda kirgizib qayta takrorlang. Va bu malollanadigan darajaga olib bormang, takrorlab, ya'ni. Ana shunda hech qisi yo'q bo'ladi, deyapti. Xo'p, Alloh xolam, mana shu to'xtaymiz, keyingi mavzuyimiz eshituvchilarga inson o'zini katta olib gapirishligi bir odobsizlik ekanligi haqida. Kelasi darsda shu mavzudan boshlaymiz, Alloh xolam.